Grijani 90% so'rilishiga mana shu apparat yordamida lecheni qilamiz. G'illar aytadimi, umurtqamni cho'zsa orqaga qaytib kirib ketadi deydi-yu. Bu mif prosta. Birinchi marta o'tgan odamlarda plazma terapiyadagi ozgina shamollashga o'xshagan og'riqlar bo'lishi mumkin. Bu ba'zilarda, hammada emas. Ularni to'g'risidagi poзвоночный segmentda grija chiqqan L5S1da sizni hozir ko'proq chap taraf oyog'ingiz og'riyotdi kechami? Kecha MRT'siz keldingiz, bugun MRT qilib keldingiz. O'zi podozrение grija edi. Xo'p, glubinasi o'lchaymiz hozir grijani. Почти 1 sm chiqadi glubinasi. Sekvestrniy kanalga migratsionniy grija ham deyiladi. 2 sm tepaga oqib ketgan. 2 sm. Orqangizda anaqada monitorda turibdi, ko'rsangiz bo'ladi. Mana bu grija. Mana balandligi 2 sm, glubinasi 1. Lekin bu svejiy grija. Mana bu yerda qorayib turgani eski grija bu yerda. Mana tepadagisi o'sha anaqa qilgan, yangi grija. Etosbu yaqinda og'riq boshlandi dos. Bu paytgacha bilinmagan ham tepaga oqib ketgan. Balki o'sha bitta aksirganning o'zida ham chiqib ketgan bo'lishi mumkin. Aksirgandan keyin ushab qoldi dosku. O'sha bitta aksirgandan keyin ham chiqib ketib qo'ygan ehtimoli bo'lishi mumkin. Grejaniga. Xo'p, kecha kelganingizda yetalab olib keldi, xudo xolasa yurib chiqib ketdingiz. Kechqurun обострение bo'ldimi, bo'lmadimi? Kechqurun Og'riq yo'q, именно yotsam, ko'proq yotish kerak. Именно yotsam tortyapti. Yotsangiz. Turib yursam, og'riq вообще yo'q bo'ladi. Turib yursa og'riq yo'q. Yo'q. Mana yotganingizdan keyin turib olishga qiynalasiz. Da, mana ertalab ham mana kechqurun yaxshi uxladim. Hech narsa bezovta qilmadi. Har doimgidek. Ertalab mana yuvinishga turganimda o'sha anaqa qilib massaj qildi. Sal yumshatdi. O'sha sekin turdim, o'sha og'riq bor edi. Где-то minut 5 minutcha og'ridi, keyin sal yurganni qo'yib yubordim. Kecha mojina tushganda 5 minut tushishga vaqt ketdi yoki mojina tushish o'ziga 5 minut vaqt ketdi. Mana sizdan kelishdan oldin yarim soat ham vaqt turishga beryapti-da. Massaj qilaman, uraman yoki o'sha imini og'riyotgan joyiga. Inshaalloh siznikini osonroq bo'ladi. Inshaalloh nimaga yetsa, bu grija borku, prayni qop-qora emas, gidrofilniy holatda turibdi. Bu kalkani hali qotib ulgurmagan. Gidrofilniy bo'lib, gidrofilniy emas, sal endi demoqchi qattiq bo'lib qolmagan. Bu tursa keyin qotishni boshladi bu narsa. Buni o'sha kecha qilgan muolajalarimiz rezorbsiya yordamida eritib davolab olsa bo'ladi. Bu grija misol uchun chiqqan narsa borku bu yoqqa. Orqaga qaytib kirmaydi. Orqaga qaytib kirmaydi. Buni davolanish prinsip qanaqa ketadi desiz, xuddiki faraz qiling lyo't borku muz. Olgandagi to'rtburchak muzni. Teydan olov yoqib tursangiz, erib kichkinalashadi-yu. Bu grija ham xuddi shunaqa so'rilib kichkinalashib erib ketadi. Bu muolajalar yordamida shunaqa bo'ladi. G'illar aytadimi, umurtqamni cho'zsa orqaga qaytib kirib ketadi deydi-yu. Bu mif prosta. Kecha deydi-ki, lazer, o'ta magnit, elektroterapiya qilib turib, grijani rassasiyat qilib so'ldiradi. Sizni holatingizda o'zi aslida manual terapiya вообще kerak emas. Massaj qilib yumshatsa, muskularni, spazmini bo'shatsa bo'ladi. O'sha lekin manual terapiya sizga yordam bermaydi. Kecha Bahodir aka qo'ymadi-da endi. Gaplar ikki bo'lmasin deb qilib berdim. O'shaning uchun asosiy apparat o'zi sizga yetadi. 12 kun lecheni qilamiz. 12 kundan keyin повторный 1 oydan keyin ikkinchi kurs lechenini qilamiz. Orada bir 3 oydan keyin повторный MRT qilamiz. Do postesini tekshiramiz, xudo xolasa. Undan keyin kerak bo'lsa yana bitta kurs lecheni qilamiz, yo'qmasam shuni o'zida xudo xolasa ancha yaxshi bo'ladi. Mana ko'zim yetayotgani xudo xolasa tez natijaga erishishingiz kechagi birinchi kundan taxminiy yaxshi bo'lasiz degan fikrga keldim-da. Chunki masalan zo'rg'a yurib keldingiz, o'z yurib chiqib ketdingiz bemalol. Xudo xolasa bundan buyog'iga ham tez qilsa inshaalloh yaxshi rezultat bo'ladi.
Xudo xohlasa. Inshaalloh yaxshi. Shu hozir muolajalarni ham boshlaymiz. Hozir birinchi plazma qonimiz, mana tomiringizdan qon oldik. Aha. Bu yerda sentrifugada zardob ajratib olinadi. Именно mana shu grijani yoniga qilinadi. Bu tezroq regeneratsiya bo'lishiga yordam beradi grijezni so'rilishiga. Xudo xohlasa atrofidagi to'qimalarni ham yallig'lanish, degeneratsiyasi tezroq ketadi. Akalarni hozir ham konsultatsiya qildik, ham MRTlarni ko'rib, tashxislarini anig'ini bildik, grijaligini. Kecha kelganlarida og'ir holatda kelgan edilar. Birinchi birlamchi diagnoz grij deb aytgan edim, MRTga buyurgan edim, MRT qildirib keldilar. Aytganimdek grija bo'lganda ham огромный grija. Xudo xolasa buni tez inshaalloh bartaraf qilamiz. Chunki kechagi birinchi protsedurani o'zida ancha yengil bo'lib ketdilar. Sababi ko'chada mashinani o'zidan olib tushib, bu yoqqa olib qo'ygan o'zicha 10 minut vaqt ketdi. Qaytishda o'zlari yutishib ketdilar Allohning izni bilan. Biz faqat sababni qilamiz, albatta natijasi Allohdan. Sizlarda ham mana shunaqa og'riqli bezovta qilsa, nimadanligini bilmasanglar, albatta konsultatsiyaga yozilinglar. Kelsanglar, xudo xolasa birlamchi diagnozni, ikkilamchi diagnozlarni hammasini qo'yib, lecheniya qilib beramiz. Plazmamiz tayyor bo'ldi. Mana shunaqa sap-sariq plazma chiqadi. Tayyor. Buni keyin shpritsga tortib olamiz. Plazmamiz tayyor. Paxta olsak. Mana shu joyi to'g'ri mana qilgan joyingiz. Da. Teshik bo'lib qo'yam. To'qson spirt bilan yaxshilab обработка qilib olamiz. Grejoklar именно mana shu turibdi. Mana shu. Og'riq yo'q. Chunki botga bosganda og'riq bilmaydi. Oyoq faqat oyoqqa berish mumkin. Og'riq oyoqqa berishi mumkin. Muskulda ham yaxshigina spazm bor bu yerda. Bismillahirrohmanirrohim. Bo'shashtiradi. Bo'sh qo'ying bilan. Bo'ldi. Plazma terapiyamiz muvaffaqiyatli o'tdi. Endi lazerli terapiyaga olib kiramiz. Lazer apparatimizni hozir bo'shash bilan ichida yana bir anaqa turganga o'xshaydi aka bu yerda. Operatsiya qildirgan joyingiz bor-ku. Anaqasini olib tashlamagan. Narsasi bor-a? Dumalog'ini olib tashlamagan. Ha, hayron. Chunki MRTda narsa turibdi-da, hozir bu yerda. Ichida narsasi turibdi. To'g'ri bir anaqa dumaloq bo'lib. Dumalog'ini olib tashlamagan dedi. Xo'p, plazmadan keyin o'z bir-ikki imkoniyatlarda ko'proq yurish tavsiya qilinadi. Qancha ko'p yursa badanga yoyilib, singib ketadi plazma terapiya. Keyin ba'zan birinchi marta o'tgan odamlarda plazma terapiyadagi ozgina shamollashga o'xshagan og'riqlar bo'lishi mumkin. Bu ba'zilarda, hammada emas.
ko'proq yuriladi. Nemesil ichsa bo'ladi, shunaqa payt og'riq bo'lsa. Og'rimasa bemalol yurasiz. Hozir oyog'ingiz og'risa sal bo'shashdimi? Yengil bo'lib qoldimi? Bitta turib ko'rasiz. Yurib ko'rasiz ekan. Mash, unaqa emas. Yo, boyaga nisbatan yengillashdimi domi? Xo'sh. Ya'ni plazma qilgandan keyin sraz effektini bildingiz demoqchiman-da, to'g'rimi? Bo'ldi. Xo'sh, og'rimas, okey. Chopqillab yuring, brat. Bismillah. Bu neni qo'yamiz, bu ham reflektoroterapiya vazifasini bajaradi. Tezroq miyaga signal berib, bu yerda tiklanishni tezlashtirishga yordam beradi. Muolaja mutlaq og'riqsiz bo'ladi. Lazerimizni darslarga protokoliga qo'yamiz. Tanlaymiz. Orasini to'g'rilaymiz. Hozir lazerimiz ishlashni boshlaydi, yoqdik. Bu sekin qizdirishni boshlaydi. Tanaga yoqimli, приятный issiqlik beradi. Tanaga 12 sm chuqurgacha kiradi lazer. Uni birinchi fishkasi отекlarni, воспалительный protsesslarni tez oladi. Og'riqni kamaytiradi. Bu yerda regeneratsiyani tezlashtirib beradi. Organizmda tezroq kollagen ko'proq ishlab chiqarib beradi. Kollagen bilasizlar, organizmni yoshartirib, tezroq восстановление bo'lishga yordam beradi. Bu lazer faqat grija uchun emas, juda ko'p kasalliklarda foydalansa bo'ladi. Hattoki gerpesda ham, открытие rana deydi, yara shramlar ustiga qilsa ham, nevrologiya paytda, homiladorlikdagi misol uchun chok tushsa, choklarni tezroq bitirib, tezroq tiklanishiga yordam beradi. Bu lazer apparat hozirgi paytdagi eng nima deydi, zamonaviy, eng effektivniy apparat hisoblanadi. Chunki grijani 90% so'rilishiga mana shu apparat yordamida lecheniya qilamiz. Qo'ya qo'shimcha elektroterapiya apparatlar, magnitli terapiya apparatlar, ular ham поддерживающий tiklanishga yordam beradi. Okey, qizyaptimi? Normalniy? Zo'r. 20 minut, yarim soat lazer qilinadi, 15 minut magnit qilinadi, 20 minut elektroterapiya qiladi. Общий kruгом bigom bitta seansi 1 soatgacha boradi. Bitta bemori bitta seansi 40 minut 1 soatgacha boradi. Shu jarayongacha bo'lgan savollar bo'lsa agar, bemalol kommentariyada yozib qoldirishinglar mumkin bo'ladi. Okamizga SIS apparat, ya'ni super induktiv sistem, bu magnitli terapiya deyiladi. Hop, bu ham og'riqlarni qoldirishga, muskullarning spazmlarini to'g'rilashga yordam beradi va grijani so'rib, nervlarni tezroq восстановленияsiga yordam beradi. Yoqdik. Aka, qanaqa shu sheni? Yaxshi. Ortmayaptimi? Yo'q. Bijir qilib turibdimi anaqasi? Yo'q. Приятно. O'zingiz bo'ladi deysiz, normalniy deysiz. Chunki ortib olish ham kerak emas, o'ziga qulay emas, normal holatda bo'lish kerak. Birinchi turgan yaxshi. Sal pasaytiradi endi. Yaxshimi endi?
Bu ham 10 minut atrofida qo'yiladi, 10 minut 15 minut atrofida qo'yiladi. Endi shunaqa holat bo'lsa, kuzatilsa, shu videoga kuzatish davomida savollar tug'ilgan bo'lsa, albatta kommentariyga yozing. Quyida nomerlarni yozib qoldiramiz. Albatta biz bilan bog'lanishingiz mumkin bo'ladi.